Matiz olganingdan keyin nimalar bo'ladi? Qani, Matiz oldim bo'laverami? Matiz ham olammi? Taksi qilasanmi endi bundan? Yo'q, o'zim mingani oldim. O'zida velosiped ham yo'q do'stlaring, sani Matizini yomonlashni boshlashadi. Agar birorta joyga borish kerak bo'lsa, hamma Matizni tanlaydi. Nimaga? Rasxoti kam, zapchasi ham arzonmish. Yo'lga chiqqaningda bo'lsa, uncha mashina senga yo'l berib o'tkazib yormaydi. Svetoforda o'zingga o'xshagan Matizchilar ko'rib qolsang, yengil salomlashib qo'yasan. Matizchi bab, Matizchini hurmat qiladi-da. To'g'ri yo'lda ketib turganingda har xil qora mashinalar seni обязательно yo'lingni qisib yorishadi. Bilmayman nimaga, mensishmaydimi? Axir bu ham mashina-ku. O'zingcha sana achchiq qilib qo'lni chiqarib baqirib qo'yasan. Yo'lingda yur. Matiz olgandan keyin ustaxonaga bir kunda bir mahal kirmaslikda ilojisi yo'q. Bir safar amortizator, bir safar diska, xullas hadovoydan boshingiz chiqmaydi. Hamma sizga taksi qilasanmi deganida Yandex kompaniyasiga borib taksi yo'l olganingizni o'zingiz ham bilmay qolasiz. Tashqariga chiqib, sirazi birinchi zaifkani olib, soqqani soqqa ko'rib, yo'lda uchragan odamga zaifga sizgami deb baqirishdan bo'shamaysiz. Ayniqsa qarindoshlaringga Matiz olganingni maqtanib qo'ysang, yaxshi qilsan. O, tomda o'tirlarni ko'ryapsanmi? O'shalarni yuklagin darrov qo'lida marosim bo'ladi. Olib borib bergin. Bu aravacha emas, mashina. Ko'p gapirma, yukla degandan keyin shunaqa qilib mashinani eshikda ishlatishadi. Kechqurun o'zicha bir ikkita bilatnoylar yo'lingni qisib yorsa, Matizchilar ham past ketmaydi-yu. Aka, qaramaysizmi bu mashina? O'tkazib yuboring. Men yo'limdan ketyapman, Matizsiz trotuardan yursiz ham bo'laveradi. Bu ham mashina, menga qara, taxtada yasab olganim yo'q, tushundingizmi? Bo'pti aka, asabiylashmay, uzr. Ha, shunaqa. Matiz bo'lsa uzr so'raysanlar. Matiz, ol mashinani chekkaroqqa o'tib olay. Hozir men senga Matizni ko'rsataman. U yo'g'i qo'rqinchli kadrlar bo'lganligi sababli sizlarga ko'rsata olmadik. Shuning uchun Matizchilarni ko'chada ko'rganda ozgina hurmat qilib qo'yinglar. Paq